Do'stlar, xudo xohlasa, mana Namangan shaharidan Ibrohim ukamiz kelishgan, xudo xohlasa. Namanganliklar agar oldirmoqchi bo'lsalaring, kelinglar, qo'li o'ta go'zal, gul, ideal qilib beradi. Xudo Kelinglar, xohlasa. Namanganliklar, xudo xohlasa, Toshkent shahari Novda ish boshlaydi, xudo xohlasa, sizlarni kutib qolamiz. Zo'r, ukam от души, bu yog'i mana komanda qo'shildilar. Toshkent shahar, Noza metrosi. Shuniki aloqaga chiqasizlar, bemalol maza qilib, yosharib, чётко bo'lib, yuzlaringni чистка qilib qo'yish бесплатный bo'ladi. Qolgan стрижка ga pul berasizlar. Ukam o'ta qo'llari gul. Kelinglar, от души поддержка da bo'linglar. Xudo xohlasa, biz от души ukamni, nima deydi, sekin mana shu Namanganga, o'zimizni vodiyga, Toshkentga tanitish uchun qo'ldan harakat qilamiz. Kelinglar, o'zlaring qolganiga guvoh bo'linglar. Kelinglar, sizlarni kutib qolamiz.